Және де құлақ салып тұрамыз енді айыздан. Чүнкі вақтымыз қысқа, хаш-баш дегенше шоғын болып қалады. Хоп, кіріп келе екен, яқынлашып келе екен, құрбан хайытларыз, құрбан хайыты бәрчеге мұбарай болсын. Хаммаларызы хайыт айомларыз білін. Илахым келесі елләріні хайыт байрамыда Арафатта өткесін әсіп қысын хамамызге. Бір амин деп қойылік. Амин. Қатта іші бұл әзілер. Келесі хайытты құрбанлығы сойылды дегенде қайтта болелік, минада болелік, иншаллах, Құда халаса. Allah nasip etsin. Hammamizga shu kunlarda. Mana yosh katta ulug' hojadalar davrasida o'tirib, bu aziz insonlarni ko'rib, yuzdan yog'ilib turgan nurlarni ko'rib, bir fayz olasizki, Alloh bizni ham shu yoshlarga yetkizsin. Iloyim bu hojadalarni azizlarni doim mehnatini, rohatini ko'rsatsin. Qarilik chog'ini ibodat bilan, taat bilan o'tkazishlikni Allohim o'zi nasib ro'z aylasin. Mana endi yaqinlashib kelayotgan Qurbon hayiti. Qurbon hayitida payg'ambar alayhisolatu vasallam aytganlarki, qurbon hayiti kuni birinchi qiladigan ishimiz masjidga chiqib hayit namozini o'qiymiz. So'ngra uylarimizga qaytib qurbonliklarimiz so'yamiz dedi Rasululloh. Shuning uchun ulamolar aytadiki, qurbonlikda hayit namozidan oldin qilib qo'yadigan bo'lsa durust emas deydi. Hayit namozini o'qimagan inson, ya'ni hayit namozini o'qimasdan turib, hali hayit namozining vaqti kirmay turib, qurbonligini so'yib bo'lsa, joiz emas, boshqatdan so'yish kerak deydi. Endi chiqib hayit namozini bir inson o'qib keldi, yoki o'qimasa ham dangasalik qilib ichimizda ham benamoz ko'pdi. U hayitga chiqmaydigan ham ko'pdi ichimizda, hattoki. Hayit namoziga chiqib chiqmasa ham, lekin hayit namozining vaqti kirdi, ana endi o'sha qo'ylarni, jonliqlarni so'yishlikni vaqti bo'lavorar ekan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, qurbonlik qilinglar. Chunki qurbonlikdan oqayotgan qon hali yerga tushmay turib, Xudoning huzuriga tushadilar, qarang. Qo'y so'yapsizmi, mol so'yapsizmi, sigirmi, tuyami, Xudo bergan. Ba'zi mana shu badavlat akalarimiz kimdir mol so'yapti, endi kimdir qo'y so'yapti. Yerga yotkizib bismillahi allohu akbar deb qassobi bo'ziga pichoq torsa, bo'ynidan nima chiqadi? Qon chiqadi. Hali u qon jonligini bo'ynidan yerga tushmay turib, Allohning huzuriga tushadi dedilar, qarang. Shuning uchun ham payg'ambar alayhisalom qurbonlik qilishlikka ummatni qiziqtirganlar. Joningizga qurg'on qurbonligingizdir. Xonadoningizga qurg'on bo'ladi. Molingizga qurg'on bo'ladi. Farzandlaringizga, bola-chaqangizga qurg'on bo'ladi qurbonlik. Shularni badaliga qurbonlik qilasizda. Mana hozir qorakamiz Hoji Akbar qori, mana o'zlaringizni qorlash taniysizlar. Shu qorakamiz bir oyatni o'qidilar, Surai Tohoda. Aynan bir bilganlaridek, mana shu Ismoil alayhisalomni Ibrohim alayhisalom qurbonlik qilgan oyatlarni o'qidilar. Astaudu billah falamma balagha ma'ahu sa'ya. Ismoil alayhisalom otasi Ibrohim alayhisalom yo'lga bilan yo'lga yuradigan yoshga yetganda, 4-5 yoshga yetganda Ibrohim alayhisalom tush ko'rdilar va tushlarida o'g'illarini so'yayotgan ekan. Bu Allohdan amr bo'ldi. O'g'illariga, ey o'g'ilcham, men shuna tush ko'rdim, sizni so'yarkanman, sizni qurbonlik qilarkanman Allohning yo'lida. Desalar Ibrohim alayhisalom ya abati fa'al ma tu'mar. Satajiduni inshaallohu minas sabirin. Voy otajon, hech ikkilanmay Xudoning buyrug'ini qiling dedilar, qani 4 yashar bola. Hech ikkilanmay Allohning buyrug'ini qiling. Satajiduni inshaalloh minas sabirin. Hamman sabr qiluvchilardan topasiz. Oyoq qo'limni mahkam bog'lab, yuzimni yerga qaratib qo'ying, menga qaraganingizda mehri jo'shib ketib qolmasin. Oyoq qo'lingizni baylab qo'ying, oyoq qo'limni baylab qo'ying, ya'ni jonni talvasasida sizga azob berib qo'ymang. 4 yashar, 5 yashar bolani gapini qarangizda. Keyin Ibrohim alayhisalom o'g'illari Ismoil alayhisalomni mana shu minodagi toqqa olib borib so'ymoqchi bo'lib yerga yotkizayotganlarida Ismoil alayhisalom aytdilarki, "Ey otajon, endi oyoq qo'limni yechib qo'ying" dedi.
endi oyoq qo'lim yechib qo'ying. Xuddi men bir majburlanib so'yilayotgan bo'lmang. O'zim ixtiyorim bilan Xudoni amriga yotgan bo'lyaptilar, qarang. Yeching bu oyoq qo'limni dedilar, qarang. Iymonni qarang azizlar. Qo'llariga pichoqni olib Ibrohim alayhissalom endi so'yayotgan paytlarida وَنَادَيْنَهُ اَنْ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا Ey İbrahim bo'ldi, tushdan tasdiqini qilding. Biz sinovimizdan o'tding. Mana jannatdan chiqqan qo'y Ismoilni o'rniga nima? Mana shu jannatdan chiqqan qo'yni qurbonlik qilasan. Ana endi ummatga qurbonlik vojib bo'ldi har hayitda. Azizlar birodarlar, kitobning gapi bo'yicha juda ham ko'pchiligimiz bu qurbonlikka qodir ekanmiz. Kitobning gapi bo'yicha juda ham ko'pchiligimiz bu qurbonlikka qodir ekanmiz. Mana zakotni ham nisobi bor, nisobga yetsa keyin zakot beradi deydi. Qurbonlikda ham nisobi bor. Hojati asliyani zakotni nisobida qo'shmaysiz. Ya'ni minib yurgan mashinasi, o'tirgan uyi, olib qo'ygan cheki, nevarasiga o'g'li minib yurgan mashinalardan tashqari o'sha 30 necha million pul bo'lish kerak zakotda. 35 million 700. Zakotda nisobi 35 million 700 va bu 35 million 700 uyingizdan tashqari, minib yurgan mashinangizdan tashqari bo'lish kerak. Lekin birodarlar, qurbonlikning nisobi u ham mana shu 35 million 700, lekin hojati asli yerda minib yurgan mashinangizni, o'tirgan uyingizni lekin qurbonlikni qo'shar ekansiz aytsa. Mana shu farqi bor ekan. Ko'pchilik aytadi, "Ayo, men qurbonlik hali menga vojib emas" deydi. Vojib o'zi aslida. Sizga to'g'ri, zakot vojib bo'lmasligi mumkin. Misol uchun o'tirgan uyingiz, ha, hammani ham 15 sotiy uyi bor-da, hammani ham tagida bitta jintirib, bitta lasetik bo'lib qoldi-da, qo'pol qilib aytganda. To'g'ri, sizga zakot vojib bo'lmasligi mumkin, lekin qurbonlik vojib, yaxshi eshitib olinglar shuni azizlar. Lekin qurbonlik vojib. Lasetik mashina minib yuribsizmi? Ha, qurbonlik vojib sizga. 15 sotiy uyda o'tiribsizmi? Deb pichib bozoriga solib uyni sotaman, siz 50 ming, 60 ming dollarga oladi. Ana. Qurbonlik sizga vojib. 3-4 millionlik qo'y olib so'yamaysizmi? So'yalasiz. To'g'ri, zakotda buni hisoblanmas ekan. Zakotda o'sha o'tirgan uyi minib yurgan mashinasidan tashqari. Lekin azizlar birodarlar, qurbonlik mavzusiga kelganda hojati asliyalarni katta-kattasini qo'shar ekansiz. Aksarimizga qurbonlik vojib azizlar birodarlar. Bismillah deb qazonchiqlik qilmasdan 3 million 4 millionlik bitta qo'yni olib yoki bitta sigirni 7 kishi sherik bo'lib so'yish kerak. Ana endi bu yaqinda bir insonga tushuntirib bersam, ha, qurbonlik oson ekan, qurbonlik qilish deydi. Qurbonlik go'shtini nima qiladi? So'ygandan keyin nima qiladi desa, 3ga taqsimlaydi deydi. Qurbonlik go'shtini so'ygandan keyin 3ga taqsimlaydi. Bir qismini o'sha kuni bolachaqasiga bayram qilib yegizdiradi. Bir qismini o'sha kuni bolachaqasiga bayram qilib yegizdiradi. Shashlik qilib beradi, bosma qilib beradi. Go'shtli ovqatlar qilib beradi, bolachaqa o'sha kuni go'shtga to'yib yayraydi. Har yili keyin hayit kunini kutadi bolalar keyin. Bir qismini. Qurbonlikni bir qismini o'sha kuni ziyofat qilib bolachaqangizga bayram qilib berasiz. Ikkinchi qismini jomga solib tuzlab xalidingizga olib qo'yasiz. U o'zingizni kelajagingizga. Keyingi hafta yersiz, keyingi oyda siz ko'rayapsizmi? So'yayotgan qurbonligingizni 3dan 2si o'zingizga qoladi. So'yayotgan qurbonligingizni 3dan 2si o'zingizga qoladi. 3dan 1ini esa faqirlarga tarqatadi deydi kitobda. Mahallangizda kam ta'minlangan oilalar, yetimlar bor, kasallar bor, qiynalganlar bor, nogironlar bor. Shunaqa oilalarga 3dan 1ini tarqatib yuborasiz. Demak, qurbonlik go'shtini 3ga bo'lasiz. Birinchi qismini o'sha kuni ziyofat qilib bering. Farzandlarga, oilaga qandosh urug' to'plab, shashlik go'shtida bosmaydi, hokazo, hokazo. Ikkinchisini zaxira qilib qo'yasiz o'zingiz uchun. Uni ham bolachaqangiz yedirasiz. Faqat u kuni emas, ertaga, indinga, keyingi hafta, keyingi oyga yegizsiz uchun. O'zimiz tillatganda jomga solib tuzlab xalandiga solib qo'yasiz degan. Uchinchi qismini nima qilar ekan azizlar birodarlar? Faqirlarga sadaqot ihson qiladi. Endi mana bu kitobning gapini qarang. Agar debdilar, qurbonlik qilgan odamni bolachaqasi ko'p bo'lsa debdilar qarang.
qurbonlik qilayotgan odamni bola chaqasi ko'p, nevara ko'p, o'g'illar ko'p, qizlar ko'p bo'lsa, haligi faqirlarga tarqatayotgan uchdan biri bor edi-yu, o'shani ham o'ziga olib qolaversin, mayliz bunaqa. Bola chaqasi ko'pligi uchun. Bundan ortiq yana qanaqa yengillik kerak, azizlar, shariat atinchi. Bundan ortiq yana qanaqangi shariatimizni insonlarga bir inson odamlarga yana qanchalik o'ylash kerak, azizlar. أستعوذ بالله لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى biz suyayotgan jonlig'imizni go'shi ham qoni ham asli o'zimizga Allohga manfaat yo'q Allohga yetmaydi go'shi ham yetmaydi qoni ham yetmaydi nima yetadi suyayotgan jonlig'imizda nima yetadi desa bizdan taqvo yetadi ha bandam mani amrimni qilib suy degan fasolli robbika wanhar Robbing uchun hayit namozini o'qi o'sha kuni va hayit namozidan keyin jonliq so'y. Xudoning amri bor. Mani amrimga itoat qildi degan taqvo yetib boradi, xolasiz bilan mendan azizlar. Alloh biz so'yayotgan jonlig'imizga muhtoj emas. Go'sht u o'zimiz yeyapmiz qani? O'zimiz manfaatlanamiz. Bola chaqamiz yayraydi o'sha kuni go'sht yeb, mazza qiladi. Shashlilar deyapti. O'rtalaringizni to'plab qurbonlik go'shtdan ziyofat qilib bering. Ammavachchalar, tog'avachchalar deganda qandosh urug'lar to'plab ziyofat qilib bering. Bizdan taqvo yetib boradi, Robbimizga taqvo yetib boradi. Chunki Alloh taolo vanhar jonliq so'ygin deyapti. So'y, hayit kunimi? Qodirmisan? Tayinda mashinami? Ha? Spark, Lacetti, Gentra qimmat-qimmat mashinalar meni yuribdizmi? Minayotgan mashinalarimiz hammasi 10,000 dollar. 10,000 dollar. Eng arzon mashina ham hozir 10,000 dollar bo'ldi. 10,000 dollarlik mashinani minibsizmi? Bemalol 3-4 millionlik qo'yda olib so'ya olasiz. Qodirsiz, so'yasiz. Bu Allohning buyrug'i, Allohning sizga bo'lgan farzi, vojibi azizlar. Bahona topsak, bahona topib yuraveramiz. Yaxshi niyatda so'yaveraylik, ey Allohim, meni ham boylar qatoriga O'shgun ki bil qo'y so'yayotgan bo'lsam, kelasi yil tuya so'yadim, yaxshi niyat qilsangiz inshaalloh ana shu niyatlarga Alloh taolo o'zi yetkazadi. Ana endi yaqinda bir kuni bitta do'stimiz so'rab qoldi. Qora aka, men deydi ikkita qo'y so'yayapman deydi. Nimaga desam, bittasi o'zimi nomimdan, bittasi Rasululloh nomidan deydi qani. Shu bo'ladimi? Rasululloh nomidan qurbonlik so'yish bo'ladimi? Desa kitobda aytibdiki, bo'ladi, joiz bilaqa. Bahriya ixlosli bandalar shu ishni qilyapti ekan, ikkita qo'y olyapti ekan. Bittasini o'zi nomidan so'yapti ekan, ikkinchisi payg'ambar alayhisolatu vasallam nomidan so'yapti. Bu ham joiz debdilar, mana qarang. Yana bir kimdir yaqinda so'raydi, qulog'icha kesilgan ekan qol aka, qurbonligimmi deydi. Agar 3dan 1 ketgan bo'lsa mumkin emas. Qulog'i hisoblaysiz, qo'ydi demak qulog'i yoki dumi 3dan 1 ketgan bo'lsa unda mumkin emas. Agar 3dan 1dan ozrog'i ketgan bo'lsa unda bo'laveradi. Ba'zida cho'ponlar bir qulog'ini bir joyiga qirqib qo'yadi, belgi bo'lish uchun bir tangadek qirqib qo'yadi. Uni zarari yo'q. Uni zarari yo'q. Shoxi bo'lishi bo'lmasligini zarari yo'q. Qo'ylar 2 yoshga kirgan bo'lishi kerak. Qo'y bilan ichkini 2 yoshga kirganda so'yadi. Ha, qo'y bilan echki 1 yosh, uzr. Sigir 2 yosh, tuya 5 yosh. Uzr, adashtiribman. Qo'y bilan echki 1 yosh, sigir 2 yosh, tuya esa 5 yosh bo'lsin deydi. Mana shunaqangi qo'ylarni olib, sinfdoshlar, o'rtoqlar, do'stlar 6 kishi, 7 kishi, uzog'i ko'pi bilan 7 kishi. 7 kishi bitta bo'lib qurbonlik so'ysa ham qanday go'zal. Parvardigor olam barchalarimizdan o'zi qabul aylasin. Endi bir xilgi odam yana aytishi mumkin. Men namozlarimni o'qimayman, u qurbonlik qilsam qabulmikan deydi. O'sha aytganimizda ichimizda ham namozini o'qimay yurgan insonlar ko'p. Bunga ham ulamolar aytibdiki, u qurbonlik boshqa ibodat, namoz boshqa ibodat. Bitta inson qurbonlik qilmasa, namoz o'qimasa qurbonligi qabul bo'lmaydi degan gap yo'q. Ular boshqa-boshqa ibodatlar. Namoz o'qimaydigan inson avvalo namozini boshlaydi, ibodatni qiladi. Undan tashqari qurbonlik qilsa qurbonligi ham qabul bo'ladi inshaalloh taolo. Azizlar, birodarlar, mana shom bo'lib qolyapti, ikkinchi taomlari ham bor ekan. Xudo hammamizni rozi bo'lsin.
namozlarga paydan bo'laylik azizlar birodarlar. Haqiqatan ham aytganimizdek, namozga beparvo bo'lgan insonlar ham ko'p ichimizda. Payg'ambar alayhisolatu vasallam marhamat qiladilarki, avvalu ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi yawm al-qiyamati as-salatu. Bandani qiyomat kunida birinchi so'roq savol beradigani namozdan deyaptilar. Birinchi qiyomatda imtihon topshiramiz, Allohning huzurida javobgar bo'lamiz. Nimadan? Namozdan bo'lar ekanmiz. Shuning uchun azizlar, mana hozir asr o'qib keldik. Hademay shom bo'lib qoladi. Mana shu namozlarni, ibodatlarni bajarib, o'z vaqtida o'qib yurishimiz kerak ekan. Va sallallohu taolo ala xayri xalqihi Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajmain.